avvalgi darsimizda biz mana bu richak yordamida ya'ni mana bu tayanchga qo'yilgan uzun yog'och yoki sterjen yordamida kuchdan yutish haqida fikrlashgan edik va bu yerda biz ega bo'lgan oxirgi xulosa shu ediki biror kuchning o'zining yelkasiga ko'paytmasi boshqa kuchning o'sha kuchning yelkasiga ko'paytmasiga teng ya'ni bizning kuchimiz f va bizning kuch qo'ygan nuqtamizdan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa l 1 ga teng biz ya'ni mana bu Y ning o'rniga l 1 ni yozgan edik mana shu narsa yoki mana shu masofa yelka deyiladi kuchning yelkasi deyiladi va sterjenning ikkinchi tarafida biror vazinga ega bo'lgan jism bor edi shu jismni yuqoriga ko'tarish uchun biz o'sha jismning og'irlik kuchiga teng bo'lgan kuchni hosil qilishimiz kerak edi bu bizda f ikki ham deyilishi mumkin ahamiyati yo'q qanday harfda belgilashimizni va mana shu biz olayotgan hosil qilayotgan kuchimizning o'sha kuchning yelkasiga ko'paytmasi mana bu yerda biz har ikkala kuchning mana momentlarini yozdik kuch momenti hisoblanadi mana shu ifoda bu ham bu ham ikkita kuchning momentini o'zaro tengladik va mana shu formulaga ko'ra kuchdan yutishni o'rgandik bir misol bilan tanishamiz ya'na shu xuddi shunga o'xshash holat mana bizda tayanch bor bo'lsin yerda tayanch turibdi va bu tayanchga uzun sterjен joylashtirilgan yoki o'sha avval aytganimizdek uzun yog'och bo'lsin mana aylanish o'qi bu yerda sterjenning o'ng tarafida og'irligi yuz nyutonga teng bo'lgan yuk bor va men ko'pi bilan tasavvur qiling 10 nyuton kuch hosil qila olaman men o'zimning kuchimdan 10 baravar ko'proq kuch hosil qilishim kerak mana bu yuz nyutonga teng bo'lgan jismni yuqoriga ko'tarishim uchun endi kuchlarning yelkalari o'zaro qanday nisbatda bo'lishi kerak mana bu 100 nyuton vaznga ega bo'lgan jismdan aylanish o'qigacha bo'lgan masofani biz l 2 bilan belgilaymiz xuddi mana bu yerda bo'lgani kabi men qo'yayotgan men kuch qo'yayotgan nuqtadan aylanish o'qigacha bo'lgan masofani l 1 deb belgilaymiz va mana bu kuch momentlarini tenglaymiz formulaga ko'ra mening kuchim o'n neyutonga teng 10 nyuton ko'paytirilgan men qo'yayotgan kuchning yelkasi l 1 ga teng kuch qo'yilgan nuqtadan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa l 1 shu teng bo'lish kerak biz hosil qilayotgan kuch ya'ni 100 neuton kuch hosil qilishimiz kerak 100 nyuton ko'paytirilgan o'sha biz hosil qilayotgan kuchning yelkasiga mana ko'paytirganimiz l ikki bu tenglikdan foydalanib biz kuchlarning yelkalari qanday nisbatda bo'lishi kerakligini topamiz tenglikning har ikkala tarafini o'nga bo'lib yuborsak l bir teng o'n ko'paytirilgan l ikkiga teng ekanligi kelib chiqadi men o'zim qo'yayotgan kuchdan o'n barobar ko'proq kuchni hosil qilishim uchun richak yordamida men qo'yayotgan kuchning mana bu yelkasi hosil qilinadigan kuchning yelkasidan o'n barovar kattaroq bo'lishi kerak misol uchun agar mana bu yelkaning o'ng qismi besh metr bo'lsa ya'ni mana bu o'ng tarafdagi yelka demoqchiman ah, besh metr bo'lsa men qo'yayotgan kuchning yelkasi mana bundan o'n barobar kattaroq bo'lishi kerak ya'ni mana buning uzunligi endi ellik metr bo'lishi kerak agar mana buni ikki metr desak mana bu yer yigirma metr bo'lishi kerak muhimi kuchlar necha marta farq qilsa yelkalar ham shuncha marta farq qiladi faqat teskarisiga o'n baravar ko'proq kuch hosil qilish uchun men qo'yayotgan kuchning yelkasi o'n baravar uzunroq bo'lishi kerak boshqa bir misolni keltiramiz shu yerda deylik bizda yana yer ustiga qo'yilgan tayanch bor bo'lsin mana tayanch tayanchdagi aylanish nuqtasi va bizda uzun sterjin bor yoki avval aytganimizdek uzun yog'och bor mana mana bunday ko'rinishda işte bo'lsin va mana shu sterjinning aylanish o'qidan chap tarafdagi qismining uzunligi 5 metrga teng bo'lsin o'ng tarafdagi qismining uzunligi 35 metrga teng bo'lsin va men bu yerda richakning uzun tarafini yoki uzun yelkali tarafini 7 neuton kuch bilan bosa olaman mana 7 neuton kuch bilan bosib yoki deyishimiz mumkin richakning chap tarafidan yoki sterjenning chap tarafidan qanday kuch hosil qila olaman boshqacha aytganda richakning chap tarafiga qanday og'irlikka ega bo'lgan jismni joylashtirib yuqoriga ko'tarishim mumkin yana kuch momentlari qoidasidan foydalanamiz agar men qo'yayotgan kuchimni f bir deb olsak va mana bu richakning chap tarafida hosil qilinishi kerak bo'lgan og'irlik kuchiga teng bo'lgan kuchni f ikki deb olsak shunda mana bu o'ttiz besh metr yelkamiz l bir besh metrga teng bo'lgan yelkamiz l ikki deb belgilanishi kerak va kuch momentlarini tenglaymiz mening kuchim ya'ni men qo'yayotgan kuch ko'paytirilgan mening kuchimning yelkasi l birga mana ko'paytirdim kuchni yelkaga ko'paytirdik a mana shu teng bo'lishi kerak hosil qilinayotgan kuch f ikki va hosil qilinayotgan kuchning yelkasi mana bu l ikki mana l ikki mana bu esa l birga teng f bir mana bu mana bu esa f ikkiga teng shu ko'paytmalar teng bo'lishi kerak f bir yetti neuton ko'paytirilgan l bir o'ttiz beshga o'ttiz besh metr teng f ikki f 2 ni endi topamiz f 2 bu richakning chap uchiga qo'yilgan yukning og'irlik kuchi l 2 esa 5 metrga teng tenglikning har ikkala tarafini ga bo'lib yuborsak p ning qiymati kelib chiqadi 7 nyuton ko'paytirilgan 35 metrni 5 metrga bo'lamiz metrlar qisqarib ketadi 35 ning 5 ga nisbati bizga 7 ni beradi va p ning qiymati qirq to'qqiz nyutonga teng ekanligi kelib chiqadi biz bundan kelib chiqyaptiki yetti nyuton kuch bilan bizning kuchimizdan yetti barobar kattaroq bo'lgan kuchni hosil qildik ya'ni yozib qo'ysak ham bo'ladi avvalgi darsda yozganimiz kabi kuchdan yutish nechiga teng ekan kuchdan yutish necha marta bo'lganini topish uchun olingan kuchni ya'ni hosil qilingan kuchni olingan kuch küç. olingan kuchni qo'yilgan kuchga bo'lishimiz kerak qo'yilgan kuch teng olingan kuch 49 to'qqiz qo'yilayotgan kuch 7 neuton kuchdan 7 barobar yutibmiz lekin kuchdan 7 marta yutish uchun yelkalarning nisbati teskari holatda yetti barovar bo'lishi kerak ya'ni men qo'yayotgan kuchning yelkasi yetti barovar uzunroq bo'lishi kerak olinayotgan kuchning yelkasidan